Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. Sizlarga Xorazm bozor kanali. Bugun 2-may, haftaning 4-kuni, 2024-yil. Xudo xolosa Xorazm Husniddin akamiz yangi partiya mollarini olib keldi. Xudo xolosa hozir hammasini bir yondan qo'ybaslari bilan, pullari bilan tushuntirib o'tkazamiz. Ekranlaringizda og'amiz telefon nomlarini qoldiramiz. Bemalol telefon qilib, kelib molni ustida savdosini qilib olishlaringiz mumkin bo'ladi. Buyerning adresini yo'ldan tushuntirib o'tamiz. Shu ko'rsatilgan adres bo'yicha adashmin kelsangizlar bo'ladi va komentariyada lokatsiyasini ham qoldiramiz. Shu lokatsiyani ustira bosadigan bo'lsangizlar, uzoqdan keladigan yurtdoshlarimiz ham adashmin to'g'ri kelsa bo'ladi. Videolarimiz albatta like bosib, kanalimizga yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yishingizdan chiqmasin. Sizlar uchun harakatdamiz. Hammangizga yaxshi kayfiyat tilaymiz. Qanasa, ko'rib borasizlar. Xo'p, hurmatli obunachilar, adresni yo'ldan tushuntirib o'tkazamiz. Berdina fermaxona yo'lning ustida ko'rinib turibdi. Bu turgan joyimiz esa Urganch Shovot yo'lindamiz. Bu tarafdan keladigan bo'lsak, bayonimiz Raysinter tarafdan Urganch Shovot yo'lidan qarab yurib kelasizlar. Aldaringizda Boron zapravka, keyin MMS Meta zapravka. Shuradan o'tib to'g'ri kelasizlar. Bu yana qarab ketadigan bo'lsak, bayonimiz Shovotga qarab ketamiz. Bedena chidi 6 zavuri. Aldaringizda 10 qo'ldan chiqadi. Chidi 6 zavuri. Ko'pirdan tushib to'g'ri yurishlar, Zegashni bo'yi bilan bir 400 metr yursangizlar Berdina fermaxona chiqadi aldaringizda yana. Birinchi fermaxona o'zi 400 metrdan keyin 10 qo'lda. Bundan kelsak, bayonimiz Urganch tarafdan kelamiz. Urganch Shovot yo'lida yurib kelasizlar. Bayonda yana chida 6 zavuri, chida 6 zavurdan tushib Zekash bo'yi bilan shu Damas kelgan yo'l bilan borasizlar. Bir 400 metr yursangizlar yana fermaxona. Berdina yangi partiya molla, xudo xolosa. Sundur akamızı özəm şördə. Bismillahirrahmanirrahim. Sundur dün əkə. Assalamu aleyküm. Assalamu aleyküm. Xorazm bazar. Okey, qaləyəsiz. Assalamu aleyküm. Xorazm bazar. Kanalın abunəçiləri. Var mısın? Abunəçilər. Hə, rəhmət. Çərçəsi qoşdur. Var mı? Amma sizi sorab. Ketib qaldı. Sizi ki gəni ziyan bölü bu muydu? Ket gəni ziyan bölü bu muydu? Sırlı odam bana. Keldim bana. Siz səfər deyikən siz keçə gülüdük. Siroch bega safarda ekanlar, bir kun video kechirib chiqotdi. Mana xudo esalomon yetib keldilar, glavniysi. Endi. Bo'ldi, mana. Siroch bega. Ov. Men yangi molladan kelgan. Xo'p. Xudo xolasa. 37 bosh bor mollarimiz. Bu yoq qorada 16 bosh. Bu yoq qorada 21 bosh. Aha. Bu yoq kattaroq, bu yoq maydaroq. Ha, o'zi bu kichkinaroq o'zi farqi bilinib turibdi, sezib. Narxida ham farqi bor. Aha. Biz endi Narvon tepasidan pastga qarab tushamizmi deymanda hozir. Tepadan bu yoqdan boshlab qolamiz kattadan. Aha. Xudo xolasa mana. Bo'ldi. Muqolarimiz zo'r, hammasidan parodalar yaxshi. Greyford. Ikkita dona shoxligi bor. Buni addini narx qo'yamiz. Voy, zo'rgi bula, ha? Husniddin aka. Bular zo'r. Shularni yemga tashab turib 4-5 oy boqaman degan akalarimizga bo'ladi. Badallari ham yaxshi. Mana buni ham qarang, ikkitasi ham bo'yinlari chiqish boshlagan, orqalari yaxshi. Overjadi. Buni narxlarini aytib o'tib ketavering mana shu ikkitani. Aha. Mana shu eng qimmat bor mana shu ikkita. Aha, eng arzonidan boshlasam? Eng arzoni 11.5 dan boshlanadi, u yoq qorada. Aha. 13.5 gacha. Xo'p. Nariga qora deydilar. Bu yoqda eng arzoni 14 dan 17.5 gacha. Qaysi 17.5 shunda? Mana shu ikkitasi. Ikkitasi? 17.5 dan, ha. 17.5 million so'm aytilishi qaytib beriladi, molni durishini ko'ringlar. Bo'ynini qarang asosiy. Shunda bo'ynadi. Xudo xolasa. Bo'ynam bir bo'lak, arqam bir bo'lak. Ha. Yo, faqat arqa bo'lib turib bo'yni yo'q emas. Bo'yni ham bor, arqasi ham bor. Bo'yin solib tashlagan endi. Bu yerda qolganini shoxlari yo'q. Sirojbek aka, bitta mana shu ikkitasini shoxi bor-da bu qorada. Qorada faqat ikkisinda bor ekan. Ha, qolganlari to'q olib varianti. Mana, Greyfordlar tozalar, mana buni qarang. Mana. Uchcha dumbala dumbala savorgani-ku. Endi. Mana bunisini qarang, mana to'qini qarang. O, bu vahshiyonaqa. Uchcha bor. Mana buni qarang. Ko'rdingmi? Mana shunga necha pul aytamiz? U oldin ketayotgandi. 9 yilgami? Ha. Shu eng qimmati 17 gacha deymiz. 14 dan. Mana shunday baqvatlarindi. 16, 15. Kalaylarda, ha? Bu hammas kalay, bitta ikkita mashina kattasi 17.5 dan, qolgan bu qorada 14 dan 17 gacha deymiz. 14, 15, 15.5, 16, 16.5, 17. Bu 17 aytasizmi, ha? Ha, mana baqvatlar 17 deymiz. Jonavor. Narxlari kelishiladi, 17 deganmi 17 million bo'lmaydi-ku. Bilasiz-ku, suvdasini qilib o'rishadi. Shohlarlar ikkisi 17.5 aytiladi. Bular ichida eng kattasi 17 million aytiladi. Aytilishi faqat. Aytiladi, qaytiladi, suvda qilib o'rishadi.
Сираж беги. Оу. Что было хакиху, что пельмино, я ж котта фирма даги. Ага. Молан зотлар зур. Яно, тун накламан, бакаман диган, окелармиз бимо, кибурсин. Йиллаб бакаман дигар. Бўла, бўла, худо орса, яно бақдан яраш результат кўрсатадиган бўлди. Насбса ҳаммаси яно илиги тўқ. Ва уни ҳам бўйларини кўрасизми? 130 бўлса керак ў. Бўйлар ачаган, а? Бўй ҳам баланд буни. Шу бўйларини айтиб ўтамиз ҳа, бўйларини. Ҳа. Шу 1 метрдан баланди манани. 5 8 чиқса керак энг ками. Энг баланди 130 гача. Шулар 125 арасида чиқади. 125 шунақа бўлса керак. Энди тахмин эди. Мана унақа ҳаммаси анақаста қурролан кўрсан тухм бошлайди-ку? А, тухм бошлаган тойга. Моллар чолитон чолик ачан деймин, а? Булар мана шу иккита шохлигидан ташқари қолгани 5 ойдан бошлаб туриб, 8-9 ойгача болди. 5 ойликда ҳам бор ичида, мана кичинаси ҳам бор. Лекин 5 ойлик бўлса ҳам унча-мунча 7-8 ойлик моллардан кам эмас. Булар шунда сал ёшона кирган болаң. Булар ҳали чип бузмаган лекин. Ёшига тўлган, лекин емга тайёр. Емга тайёр бўлиб турибди. Ҳали палтарашга ўтганда энди чиш бузмаган ҳали. Энди 5-6 ойдан, 4-5 ойдан бузадим, билмайман. Жановар қаранглар. Шох бўлган билан качок-качок моллар. Качок моллар келди. Дур, дур. Худо ҳолиса. Мана булан қарай мана. Ёшига. Бир анақа қатор бўлиб турибди. Думбаз анақа бўлди. Бу йўлда таанам ҳолат йўқотганики, Сирожбеги? Аҳа. Булар қанча вес йўқотгани? Жойида бақватди бу моллар. Вес йўқотди. У бўйни чиқиб қолган қара. Моллар бошқа молга айланиб қолди. Бу ёқдаги ҳолати йўқ. Лекин шуни ўзида ҳам ёмон эмас. 10-15 кун дам олиш керак мол. 10-15 кун олган одам уйда дам олиб, бир яхши жойда, салқин жойда туриб дам олса, булар ўз ҳолатига келса, худо ҳолса олган одам хурсан бўлиб қолади. Ҳолосизлар бу вариант деган. Шунда энг паси арзони, энг паси 14 бўлиб қолади. Энг баланди 17.5. 17.5. 14 дан 17.5 ача. Ha, endi narigi qo'raga o'taramiz. Sirojbek. Bu o'tamiz, a? Ha, bu yoq qo'ramiz. Yo, chalamaymiz. Bu avzoroq, ha, ochib tashlaymiz hozir. Mana, mana. Hoppa. Ye. Joydar ochas filmda. Endi bunda sal kichkinaroq variantlari, bular hali tuyuni dökmagan. Ha, shoxlilari ham bor, to'qoli ham bor. Endi kimga shoxligi ham kerak bo'lsa, mana shoxliklari ham bor. Mana bular ham kichkina bola emas, mana shular ham normalniy. Bo'ybasdan ko'rasizmi Sirojbek aka? Lekin korobkasi yaxshi, suyaklari buzuq. Bular endi bir ko'kka chiqib, bir o't-bo't yeb yoki azgina kepak yalasa, mana yunglar tushadi, boygilar o'xshab yaltirash boshlaydi. Aha. Lekin glavniy ishtahasi zo'r. Nicholitdan nicholga qachonda bular? Bu yoqda ham shu 5 oydan boshlanadi. Aha. Oldi bir 8 oy, 9 oygacha bor bular ham. Yoshiga to'lmagan ha bular? Yo'q, yoshiga to'lmagan. Машинасы бір 10 айлы болмаса егер. Грейфордла. Мана, мына ішінде тоқалы бар, шоқлығы бар. Тарғылан бар мындай на. Ха. Мана, бұл жақ қорамыз шу дала боп молдады, Сирожбек аға. Жөкей берей бақалан, а? О, алып тұрып көкке шындай жоғарысы бар, маза қылышады. Мына хамасын алып тұрып жоғары қойса, вашым күзге барып зор мал болады. Сүйелерін қарай, гламны сүйеге жақсы. Энди булар аномалларга ўхшаб боқилмаган. Нечи пулдан нечи пулгача бу қорада энди? Бу қорамизда 11.5 миллиондан бошланади, Сирожбек ака. Хўп. 12, 12.5. Энг баланди 13-13.5 миллионгача деймиз. 11.5дан 13.5 ача. Ҳа, энг баланд шунақа деймиз. Асосан шу 12-12.5 шу атрофда мол кўп бу ерда. Буларни ибичи зўр аҳан? Зўр, иштахаси гап ю. Иштахаси. Сомонни har xilini berib ko'raman. Sholi pres ham berib ko'rdim. Oddiy bug'doy somon ham berib ko'rdim. Uni ham bizda ko'p sholi somon beradi-da. Sholi somon deb turib. Men bug'doy somon soladim. Bugun cho'ta sholi somondagi buni yegisi kelmay qoldi. Ha, sholi somon yetib turdi. Voy, kecha. Endi bundan bug'doy somon qizdirib oldim. Ha, nonni yeganda edi-ku. Ha. Yo'g'i, xudo xolasa, mana mollar hamma anaqalar tayyor bo'lib turdi. Faqat shular bir yaxshi yemish kerak bo'lib turibdi. Bir salqin bir bog'li joylar bo'lsa, o't yaxshi bo'lsa, shunday qo'yib yuborsangiz, bular kuzdacha boshqacha bo'lib qoladi. Dastavkasini nima qilamiz? Dastavkalarimizni xudo xolasa bor. Xorazm bo'ylab 2 ta dona olsa bo'ldi. Sirojbek aka, ha. Jup qilib-a? Yo, ketaveradi Qoraqalpoqqa ham, Taxiya Toshkentga ham chiqarib berganmiz. Mollar ham ketib turibdi. Ha, bu yoqqa ham ketaveradi. Shu o'tgan zaman qo'shnilar kelib turib, bitta olsa ham, masalan, mahalla bitta bo'lsa yoki 1 km nari beri bo'lsa ketaveradi bu yoqqa ham.
Şu an çakadın da şu ötken safarki yürüyün şu. Birini alıp durup, koşunsu gelip şu yakın etraftaki yenen bir adam birini alsa ikisini bir kılıp aparpan bir arası. Şuna kadar. Bu aldığın gibi şu gap, etilgen gap gap. Suraç Bey'e ki. Şimdi hamısı murası. Giliş gibi olduk. Gelesela kimedir ikini gerek, kimedir üçünü gerek, kimedir bu varianttan, kimedir kaptarak varianttan. Yine bir anaka var Suraç Bey'e ki. Misal için, dost yarlı gibi buradı. Bana pırsepli maşinası var misal için. Mal taşısı buladı yani maşinası var. Konu koşunlu gibi buladı, akükeli gibi buladı. Şunlar maşinalı gibi oturup misal için kilişse mal o gene. Soğudanız bitti mal alışsa kudak olası. Ben şu yol kerasını misal için oturup veri uğramam maşı soğudadı. Ha bir mal alsam ha. Özellikle maşinada gelse. Özellikle maşinada gelse iki mal alışadı ya misal için. İki mal gidersek ki kıveren ben de durmam ki. Özellikle de maşını bulup durup misal için 30 milli gaz yokşar, 20 milli gaz yokşar. Lekin misol uchun 200 mingmi 300 mingmi yo'l kerak qancha ketib turgan bo'lsa, shuni o'tib beraveraman. Ularga ham qanday anaqa bo'ladi. Sodadan tashqari u. Baraka bo'lgandan keyin. Uni qaytarib beraman yo'lga mana bu. Agar shu o'zaringizda shu mashina bo'lib turib, o'zaringiz mashinada kelib, savdo o'xshab qoladigan bo'lsa, savdolashib kelish bo'lgandan keyin dastlabki pul qaytib beradi. Faqat bir molga emas, ikki mol olishsa. Ikki mol olishsa. Bir molga bo'lsa, endi narxida o'zi qaytib beramiz. Yetilgan baho bo'lmaydi, Suroch Bey'ga. Hech qachon hech kim yetgan puliga sotmagan. Ota shu bozorga o'xshagan joy. Suvda qilishadi, o'xshaydi, suvda sunnat. Hech kim anaqa qilmaydi. 1 so'm ham so'rash haqqi bor, 10 so'm so'rash haqqi bor. Shunaqa hech kim yetgani bo'lmaydi Suroch Bey'ga. Xudo xolisa mana mollarimiz. Kelaversin xudo xolisa. Yo'lida qilib beramiz nasib qilsa. Kelasizlar. 37 bosh bor. Saylisizlar xudo xolisa. Biz bu qorada yoni ham sal kattaroqlari bir joyda olib qo'ygan odam bor. Hazrat Suroch Bey'ga rasamaza qiladi. Mol o'zi yaxshi joy mollarida. Durishini qaranglar bu jonivorni. Aytjon sen. Odam bilan ish yo'qmi, ha? Husnlar aka? Yo'q, boshqa. Va bu joyida bormi? Joyida oldiga borsiz, qochardi-yu bular hozir mana. Ha, endi o'rganib boshladi. O'rganib. Silasiz ham jim turani yemib qoldi. Bular joyida dikiydi. Şahlı, şahsız. Şu iki de dana şahlı yedim var. Adliyenin narkı bunu. Ne yapıp gelişeceğim. Bunu yetken de narkı yetken bunu. Yine az yine azmaz. Bunda o anakası var. Yaşlarına girgen diş bu sana mez. Şimdi boyun salıp başlayalım. Böyle. Tez olarak yemle, tez olarak sataman değerli için bu var yani. Allah'ız. Adresine gösterdik videonun başında şu gösterdiğin adres boyunca. Gele veresiyle uzaktan geldi yurttaşlarımız için ise. Lokasyon komentarıda buladı. Lokasyonun üstüne bassanız da doğru. Ferma kanalından alıp geldi. Ben bana hani köçeden video yapıp bir korsat koysayız köprüyle. Köçet geldi şu videonun başında. Ot geçmeydi şu etten kayırıp görürsen bir yol kurun tırptı. Adır sopşu yani kıyımmaz. Özü bir ferma kanal yolun üstünden 400 metre. Şuna kadar. Nomerlerini kaldıramızda abone açılı. Bu da kalırsa WhatsApp mı, Telegram mı? Asosan Telegram'ımız bari yok şeydi. Telegram'dan yazıp beymal ol. Anaka kısıyla buladı. Lekesi soruyla kalırsıyla. Yok ki online suda harkıl. Sizlar ana qayda? Olag'an turda qilib beraveramiz. Sizlar qaysi qulay bo'lsa, obunachilarimizga, klientlarimizga xudo xolasi shu ana qilamiz. Qulay variant qilamiz. Hammani omadini bersin. Xudo xolasi kelaverasizlar. Mollarni xudosi bundan ham keyin, bundan ham zo'rlarni olib kelishga harakat qilamiz. Bizga xizmatda, sizlar bizni qo'llab-quvvatlasangiz bo'ldi. Hammani omadini bersin. Xonadoningiz shunaqa mollar to'lib, fermalar to'lib, tosh tursin. Kamida 20 dona odam bo'lsa, bizga xizmatdan charchamaylik. Yuzlab yuzlab boqish nasib qilsin hammaga. Iloyim. Alloh hammani mana barakasini bersin. Ishiga rivoj bersin. Xullas, hurmatli obunachilar, ko'rganlaringizning shundayina Alloh xudo xolosa kelasizlar, molni ustunda savdosini qilib, kelishib, gaplashib olaverasizlar. Ikki narsangizni jub qilsangizlar, Xorazm bo'ylab dastavchasi ichinda, endi bir narsangizni ham qilib beriladi, lekin shu yaqin atrofda yana bir odam mol olgan bo'lishi kerak bo'ladi. Xullas, bemalol kelaverasizlar, ekranda telefon nomerlar. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar, keyingi videoda görüşkünce. Hoşçakalamız. Hemen işlerine amet dilimiz.